Assalomu alaykum, hurmatli televizor a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Operatorimiz yangi, chiroyli qilib oldi. Qulay o'tirib, bemalol mana bu yerdan chiqadi. Mana bu yerdan chiqadi. Operator yangi. Ushla ana shu yon boshqa ana shu. Mana bu yerda. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda mana forma ish abonelarimizni mana Royal Family kompaniyasini mana forma ish abonelarini ko'rsatamiz. Qanchaga olindi, mana shu xonaga qancha ketadi? 5-ga 3li xonamiz. Juda ham sifati yaxshi, mana yaqinroq ko'rsatamiz. Bemalol buni masalan chang qandaydir anov teksa artib yuvib olsa bo'laveradi. Super moyish emas, e'tibor berasiz, pol moyish. 180 mingdan olindi, 5 rulon mana xonamizga. Ko'rsatay xona. 5-ga 3lik xonamiz va tayyorlab bo'ldik. Mana turbalarni kraska qilib bo'ldik hozir. Mana temir kraska, ya'ni metal kraskasi sepilgan. Kimdan qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. Egining do'sti haqida bo'lyapti. Taglarni tayyorlab, badanisonni o'rganadi. Kuni topga qil tayyorlab oldik hali. Hali mikrofonni obuna bo'lmang, like etsa chiqmasin, fikrlarni tutamiz. Har xil abonelarimiz bor. Bu forma shu abone turlariga kiradi, ya'ni o'rtacha. Oddiy abonelarimiz ham bor. 120 mingdan 700 minggacha hisoblanadi. Super moyishimiz 350 ming, 280 ming atrofida turadi. Sifat juda ham yaxshi. Mana ko'rishimiz mumkin. Mana kiriyden ko'rsatib o'tamiz hozir. Kiriyden ko'rsatib. Kiriyimiz ham 70 kvadrat yetadi, sifat juda ham yaxshi. 70 ming 80 ming atrofida turadi mana shu. Abonelarimiz 180 mingdan olindi. Mana razalar yordamida tekislab qilib beramiz hozir, batafsil ko'rib o'tasiz. Xonani ko'rsating operator. 5 ga 3lik, tepasi 260 eng baland joyi. Patalak shu fasonda qoladi. Turbalar kraska qildik, hamma joylar chiroyli bo'lsin. Bel, bel, yetadi. Bel. Rahmat. Operator yangi zavol. Ko'rgan opti operator. Mana abonelarimiz kelgan, 5 rulon, mana 4ta, nariqa bitta bu. Juda ham sifati yaxshi, hozir batafsil yopishtirish jarayonlarini imkon darajasida ko'rsatamiz. Kelaylarimiz tayyor. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, bizni kuzatib boringlar.